Xayirli gün yaşlar, mən psixoloq Nilfar Yusufovaman. Bugünkü mavzuyumuz insanı odamlardan təşqəri qorunmaz paralelni olamdan onun qon soruvçisi, yəni quvvətini sorub oluvçisi, rus tilidə energiyasını sorub oluvçi paralelni olamni parazitləri haqqıda bo'ladi. Bu parazitlər bor narsa, faqat bu narsa keng qo'llanishda berilmagan. Bor narsa, buni ko'proq shifokorlar yoki agar ular ham shu mavzuda o'tishgan bo'lsa yoki paralelni psixologlar bilishi kerak yoki bu haqda unchalik ma'lumotlar berishmaydi. Masalan, siz o'z-o'zidan ba'zida kayfiyatingiz tushib ketishi yoki boshingiz muntazam og'rishi yoki qanaqadir davleniya faqatgina odamlar tufayli bo'lmaydi. Ya'ni bu dunyoda yer yuzida inson hamma narsada harakatchan, chaqqon, o'zini ustida ishlaydigan bo'lishi kerak. Chunki bu dunyoda parallel olamning parazitlari mavjud. Masalan, jinlar mavjud, ichiga jin kirib olibdi yoki qanaqadir ichida sushnisti bor. Ba'zi bir parallel olamning parazitlari shunaqaki, ba'zi birlari sizga foyda keltirish uchun keladi, ba'zi birlari bo'lsa energiyangizni so'rish uchun keladi. Ba'zi birlari esa hatto tuzatishi ham mumkin. Lekin siz ularning qanday paytda, qanaqa holatda kelishini sezmaysiz. Masalan, bizaga ko'rinmaydi. Bu olamda ko'rinmaydi. Masalan, siz tik oyoqda yurasiz. Misol uchun siz shifoxonaga bordingiz, biron bir o'rtog'ingizni ko'rgani. U yerda juda ko'p kasalliklarni avjlantiruvchi, kasalliklarga yoki yordam beruvchi ko'rinmas olamning parazitlarini oyog'ingizga yoki orqangizga, orqa kuragingizga ilakishtirib kelasiz. Kelishingiz bilan uyda o'sha chayni soda va tuzni aralashtirib yuvishingiz kerak. Birinchi o'rinda yaxshilab machalkalab, sovunlab butun badaningizni yuvasiz va undan keyin yarim pela o'sha parashok qilib, ya'ni o'sha parashok chayni soda parashogi va tuz tuzni solib aralashtirib butun badaningizga ishqalab chiqasiz. Biron bir joy qolishi kerak emas. Va undan keyin cho'milib chiqasiz. Birinchi machalka, keyin uni surib 1-2 minutdan keyin suv bilan quyiyotganingizda ustingizdan ozgina achish bo'ladi. 1 minut 2 minutlar turing o'sha suv bilan chayna soda surilgan badaningizda. Va ayting, suvni quyiyotganingizda gapiring. Mana shu suvlar mendagi yomon xayollarni, yomon yuklarni, yomon negativlarni, yomon o'qituvlarni, yomon nazarlarni, yomon kasalliklarni mendan olib ketsin. Manda qoladigani yoshlik, boylik, quvvat, energiya, sevgi qolsin deb aytasiz. Cho'milasiz shunaqa. Ana undan keyin u kim bilan ko'rishib gaplashsangiz bo'ladi. A ko'pchilik shifoxonadan chiqadi, dugonasi bilan ko'rishadi. Nima qildi? Yo'lma-yo'l akam, men o'sha ko'rib ketay, o'rtog'imni ko'rib ketay, onamni ko'rib ketay, balinsadan chiqishadi deb boshqa joyga boradi. Yoki bo'lmasam ba'zi birlar bozorga boradi. Bozorga borganda ham bozorda ham turli parazitlar ko'p. Bozorda o'g'ri bor, egri bor, o'sha parallel olamdan orttirgan sushistlari bor odamlar ham tualetga kiradi. Bozorga masalan, siz tualetga kirib chiqasiz va bozordan keyin kelasiz-da, olgan narsangiz sizga yoqmay qoladi. Siz o'sha sushnist yoqtirgan narsani olgan bo'lasiz. Ko'pincha ko'pincha sushnis insonni o'zini quvvati bo'lmaydi-da, o'zi qolib ketadi-da, bolasiga yoki boshqalarga olib ketadi narsalarini. Uyga keladi-da, men o'zi boshqa narsaga chiqdim, boshqa narsani oldim deydi. Bu o'sha parallel olamni bizaga onsiz ravishda bizaga ta'siri bo'ladi. Sizga sushnis oyog'ingizdan, bo'g'inlarda, tirsak bo'g'inlarida, oyoqlaringizda yoki adashib qolgan paytlaringizda o'sha ong boshqaradi deganimda, o'sha men mana bir bitta savolga, o'quvchimiz savoliga ba'zida ongingiz boshqaradi, sizni boshqa yo'lga o'tkazadi deganim, hali sizda tugallanmagan ish borligini nazarda tutdim. Hamda sizda mana shunaqa sushnistlar kirib qolsa, o'sha joyga yo'lga, o'sha yo'lda kimnidir ko'rish uchun ham sizni tortadi. Keyin sevib qoluvchi sushnistlar ham bor. Masalan, ba'zi birlar aytadiki, men o'sha odamni sevib qoldim. Bunda ko'rsatsa rasmida juda xunuk, shunaqa ham urot va xunuk. Endi xunuk odamlar bor-da, tan olishimiz kerak. Hamma ham go'zal emas. Yoki men shu ayolni sevib qoldim deb guldek ayolini tashlab ketuvchilar bor. Masalan, ko'rsangiz bir chiroyli bo'lsa ham mayli, bir xunuk, tishlari besunaqa. Ani o'zi ham juda ham xunuk xotinlar bo'ladi. Xunuk xotinlar ham bor. Endi ayolni xunuki bo'lmaydi deymiz, to'g'ri, lekin ayol kishi o'ziga qaramasa shunaqa xunuk narsa bo'ladi, shunaqa xunuk narsa bo'ladi. O'zim hayotimda ko'p kuzatganman. Ayol kishi o'ziga qarasa, ayol kishini xunuki bo'lmaydi, lekin qaramasa undan xunuk narsa yo'q dunyoda. Men uchun o'sha erkakning ham xunuki bor, o'ziga qaramasa ayolning ham xunuki bor. Buni tan olishimiz kerak.
Chunki bu 21-asr. Bu faqatgina zarxal so'zlardan ongingizga sizga pudra sepuvchi darslarim bo'lishini xohlamayman. Chunki darslar tugagandan keyin siz mansiz ham hayotingizni o'zingiz bemalol o'ynab kulib, biron bir narsani bilib, ozgina olib, o'zingiz o'rganib ketganingiz yaxshi. Hamma albatta o'z fikriga qolsin. Kimdir bu narsalarga ishonmasligi mumkin, kimdir ishonishi mumkin. Bu gaplarga ishoning ham deb ayta olmayman, ishonmang ham deb aytmayman. Faqat bilimlarim, tajribadan o'tgan narsalarim bilan bo'lishaman xolos. Albatta bu mavzu barchaga tegishli, barcha yoshdagilarga tegishli. Mana aytamiz, doktorlarga boramiz, misol uchun bolam uxlamayapti, bolam axlatidan gijja chiqyapti, ichida qurti bor ekan deb mana yuvdirishadi odamlar, ichini yuvdirishadi. Mana endi shu gijjalarning ko'rinishi, mana shu ko'rinmas olanda shunaqa gijjalar bor. Masofadan turib sizni quvvatingiz so'rib oladi. Masalan, siz bir joyga bordingiz, ovloq joyga yoki odamlari ko'p joyga bordingiz yoki siz borgan joyingizni bilmaysiz-ku, o'sha joyda qanaqa voqealiklar bo'lgan. O'sha voqealiklarda o'sha sushnistlar, parallel olam sushnistlari yashaydi. Masalan, siz turgan joy o'sha yerda kimlardir rosa ko'p urushgan bo'lishi mumkin, lekin u joyda hozir hech kim urushmayapti, siz o'sha joyga borib qoldingiz. Misol uchun sizda quvvatingiz kamroq turibdi, lekin o'sha narsa yer ostida turib ham sizni quvvatingizni so'rib oladi. Mana sezganmisiz? Ba'zi bir joyga borasizda, dam olgani borasizda qaytaga og'irlashib kelasiz. Siz o'sha joyda oldin urush bo'lgan bo'lishi mumkin. Qanaqadir kimlar bir-biriga ozorlik qilgan, kimlardir bir-biriga yovuzlik qilgan joyga borib kelganingiz uchun ham siz o'sha yerda quvvatingizni yana tashlab kelasiz-da. Odamlar aytadiki, men o'sha yerga dam olishga bordim, lekin battar xorg'im bo'lib qoldim. Nimagadir juda ham quvvatim ketib qoldi deydi. O'zi dam olishga borib keldi. Yana keyin boshqatdan. Ba'zi birlar esa sanatoriyaga borib kelishadi deydi. Sanatoriyaga borib kelgandan keyin, masalan, u yotgan xonada yana undan boshqa odam yotgan bo'lishi mumkin. Quvvatida sushnistlari ko'p odam. Sanatoriyaga borib keladi deydi, yana boshqatdan uyga kelib lichenia oladi. Go'yoki sanatoriya bu shuncha qilgan rasxoti, lichenialari xuddi ta'sir qilmagandek. O'sha o'zi sanatoriyaga borib, o'sha odam borib, o'sha lichenia olganida paralleliy olam sushnistlari bilan qaytib keladi uyiga. Bu degani hamma sanatoriya yomon degani emas. Prosta siz yotgan xonadagi sushnistlar sizni ko'zingizga ko'rinmaydi. Siz doim sushnistlarni ko'ruvchi odamlar yurmaysiz-ku yoningizda. Bor, mana shu paralleliy olamni masofadan turib, yer ostidan yoki devor orqasidan, hatto derazaning orqasidan turib sizni energetikangizni so'rib oluvchi bor. Odamlardan tashqari, o'zi odamlarning ichi to'la manipulyator, 99% odamlar manipulyatorlik qiladi. Hammasi o'z foydasini ko'zlaydi. Ular ham sizni quvvatingizni so'rishda davom etadi, za vijivaniya kurashadi. Undan tashqari esa paralleliy olamning ko'rinmas sushnistlari, parazitlari ham xizmat qiladi. O'shaning uchun odamning umri uzoq emas. Umri uzoq bo'lishiga u doim harakatda bo'lishi kerak, o'zini ustida ishlash kerak. Mana va ba'zida aytamanki, masalan, bir o'zingiz qolib qolgan joyingizda so'kinib o'tiringlar. Ba'zi so'kinib qo'yinglar deganimda o'sha parazitlarni haydashingiz uchun aytaman. Ba'zi birlarda nuqul, men faqat yig'layman, meni faqat erim xafa qiladi, meni qaynanam uradi, meni qaynsingillarim meni haqorat qiladi deb yig'lab yurganlarga aytamanki, 3 kunga, hech bo'lmasa 5 kunga biron qarindoshingizga yotgani keting deyman. Nimaga aytaman? O'sha yelkasidagi sushnistlari, paralleliy olam, o'sha matritsani almashtiring deb aytamiz. Ko'pchilik bu narsani ochiq etmaydi. Endi bu guruhda 6 oy kutganingiz uchun sizga haqiqatni aytib qo'ya qolay. Matritsani almashtiring deganimda shu yelkalaringizni oyog'ingizga yopishgan paralleliy olamni parazitlari yo'l-yo'lakay tushib ketishini xohlayman. Chunki ularga masalan boshqa ob-havo yoqmasligi mumkin. Masalan, ba'zi bir oilada ko'rsangiz, faqat g'amanduq, faqat kasalgarchilik bo'yapti. O'sha oila qatkadir sayohatga borib kelishi kerak, yo ziyoratga borib kelishi kerak. Shunda yo'l-yo'lakay ularga yopishgan paraketlar tarqaydi, ketadi. Yoki misol sadaqa chiqaring deb aytaman. Sadaqa raddi balo, sadaqa chiqaring. Mayli, agar sayohatga vaqtingiz yo'q, biron bir qarindoshingizga borishga qo'rqyapsiz, pandemiyani o'ylayotgandirsiz. Sadaqa qilganingizda ham bitta ikkita tushib ketaveradi. Yelkangizda yo bo'yningizga yopishgan parazitlar. Ularga bu ob-havo yoqmaydi. Chunki siz dunyoga nimanidir bersangiz, keyin olasiz. Yaxshilar, unutmanglar. O'zidan o'zi ololmaysizlar. Nimanidir berasiz, keyin olasiz. Masalan, siz eringiz bilan yotmasangiz, sizda bola bo'lishi qiyin bo'ladi. Agar yoki bo'lmasam siz borib ishlamasangiz, maosh olmaysiz.
siz hozirgi turgan svet to'kingizga nima qilasiz? Xuddi shunaqa-da dunyo ham. Parazitlar ham o'sha narsani qiladi. Parazitlar yashashi uchun, parallelni olamni parazitlari yashashi uchun bular endi yaratilgan, shunaqa yaratilganda odamlar uzoq yashamasligi uchun. Keyin unutmanglar, bizani dunyomiz, bizani yer yuzi juda ham ko'p bakteriyaga to'la dunyo. Masalan, uchar tarelka yoki boshqa olamni rasalari kelib qolsa, obязательно badaniga qanaqadir krem surib keyin yurishadi yer yuzida. Bu gapimga kulishingiz mumkin, uchar tarelkalar yo'q deyishingiz mumkin. Ular bor, NLO bor narsa. Faqat bu sir tutilgan. Ko'p narsalar sir tutilgan, chunki o'sha odamlarga ko'p narsani bilishi kerak emas. Bo'lmasa ko'p narsani odamlar bilsa, ularni boshqarish qiyin. Ularda doim bitta stadiyada ushlab turish uchun ko'p narsalar belgilar berilmaydi. Masalan, qo'y ham o'zini qorasida turadi, lekin siz o'tni, unga bergan yemishingizni qaysi bozordan olib kelishingizni bilish kerak emas. Bo'lmasa o'sha bozorga borib, mana shu yerdan qochib ketib, o'sha bozordan o'sha yemishni tekin yeyishga to'g'ri keladi. A qo'ylar o'tiradi, faqat qo'raxonadan chiqmaydi. Faqat qo'ylar tog'arada o'sha yemish kelganini ko'radi, xolos. Lekin yemish qanaqa ishlab chiqarilishi u qo'ylarga ko'rsatilmaydi. Yo ko'rsatilganini ko'rganmisiz? Ko'rsatilmaydi. Yoki siz oddiy uyingizda qo'y boqsangiz ham, sizga qanaqa makka jo'xori, nima ekdingiz, qanaqa dori-darmon qildingiz yerga, buni qo'y sezmaydi. Qo'y o'zini qorasida bo'ladi. O'tlagani chiqarasiz, yana olib kirasiz. Hatto cho'ponlar ham qo'ylarni dalaga olib chiqadi-da, bo'ldi, o'shani yediradi-da, yana qoraga olib borib chiqadi. Ular qo'ylarni o'zlaridan o'zlari yursa, yo bo'riga yemish bo'ladi, yo unga, chunki ular ko'p narsa bilmaydi. Xuddi shunaqa-da, ko'p narsalar, bilimlar odamlardan yashirilgan. Chunki ko'p bilsanglar, sizlarni boshqarib bo'lmaydi. O'shaning uchun bizani yer yuzimiz mana shu bakteriyaga to'la, bakteriya parazitlarga to'la. Unutmanglar. Odamlardan tashqari, parazitsmon odamlardan tashqari bizni parallelni olamni sushnistlari so'rib, bizdan quvvat olib, ular yashaydi. Yashab kelishmoqda ham. Masalan, o'zidan o'zingiz tinmay og'riq yo'qolmaydi, oyog'ingizga yopishib olgan, doktorga borasiz, borib suralar o'qittirasiz, domlalarga borasiz, folbinlarga borasiz, hech tuzalmaydi. Qanaqadir nimadir voqea bo'ladi-da, inson o'zini ustida ishlashni boshlashi bilan, shukronalikka o'tishi bilan o'sha narsa birdan forig' bo'ladi-da, tuzalib ketadi va eslaydi-da, qanaqa lechenialar qilganini gapirib berishadi. O'sha oyoq og'rig'idagi paraziti ancha uzoq unga qoladi, yoqtiradi. Yana shunaqa sushnistlar bor, bilim bergani keladi. Shunaqa sushnistlar bor, kirib oladi-da, sizga fantaziyalar beradi. Fantaziyangizda siz tushingizda ko'pchilik bilan gaplashishni boshlaysiz. Hatto tushingizda arvohlar kelib, siz arvohlar bilan aloqa qilishni mumkin bemalol. Yoki shunaqa sushnistlar borki, sizni ko'proq sevgi yo'nalishiga olib ketib qoladi. Faqat sevgini o'ylaysiz, boshqa hech narsa ko'zingizga ko'rinmaydi. Sevgi bo'ldi. Bola, oila, ota-ona sizga qizig'i bo'lmay qoladi. Bu влюблённость сущностьlar deyiladi. Bu сущностьlar bor. Ular mana shu bizani mentalni auramiz bilan, ya'ni mana shu auradan ta'sir qilib efirimizga kirib keladi va bizani yuragimizdan quvvatimiz so'radi. Ular ko'rinmas ilon kabi. Men masalan, menga shunaqa mijozlar keladi. Ismingiz nima deganman? Men bo'lgan voqea. Ismim Muhammad deganda, keyin shuda qarab turibman-da. Nega buncha ko'p so'kinasiz deganman. So'kinishimni qattan bildingiz degan. Chunki biz o'rganganimizda aurani qatti teshik emas, baribir sezasiz, ko'rasiz. Endi buning uchun siz professional psixolog bo'lishingiz kerak yoki o'zingiz ustingizda ishlashingiz kerak. Kamroq so'kining. Bunaqa ismni ko'tarib yurgan odam kamroq so'kinishi kerak. Siz bunaqa urushqoq bo'lmang, nafratli bo'lmang. O'shaning uchun odamlarga aytamanki, ism qo'yishda o'ylab qo'ying. Buyuk odamlarning ismini qo'ymang, bolangizning hayotini karmitskiy azob-uqubatlarga solib qo'yasizlar. Ko'pchilik bolasi qanaqa odam bo'lishini bilmaydi, buyuk ismlarni qo'yib yuborishadi. Buyuk ismlar qo'yilgan odamlarning hammasi ham zo'r emas. Ularni qilgan qilig'ini ko'rasiz, og'zidan chiqqan gapini ko'rib, otdingiz. Nimaga bunaqa ism qo'yilgan ekan deb hayron qolasiz. Endi buni o'sha boshidan avloddan avlodga ko'p narsani bilmagandan keyin, mana shu narsa qo'ysak bunaqa bo'lar ekan deb ketgan, lekin birontasi xafa bo'lmanglar bu gapimdan. Bu mana ko'pchilik Allohdan qo'rqamiz deydi-ku, Allohdan qo'rqmaydi hech kim. Yer yuzida odamlar qo'rqmaydi Allohdan. Ular Allohdan qo'rqaman degan frazani ishlatadi xolos. Allohdan qo'rqmaydi. Allohdan qo'rqsa inson boshqacha yashaydi. Umuman boshqacha yashaydi-da. Nima qilaman, talashib, tortishib deydi. Men kechirimli bo'lishim kerak deydi. Yer yuzida shunchasi ham yuribdi-yu, aylanib, nimaga men bu bilan talashaman deydi. Allohdan qo'rqsa erini rashq qilib orqasidan poylab yurmaydi. Poyloqchi bir Sherlock Holmesga o'xshab, misol. Allohdan qo'rqsa birovni sevib, o'zini unutib, birovni sevib kuyib yurmaydi. Allohdan qo'rqsa farzandi agar unga
xafa qilsa farzandidan kech boradi. Ba'zi bular farzandini hatto o'zini sotishiga majbur qilgan onalar bor, menga kelgan. Ular Allohdan qo'rqmaydi, hammasi musulmon. Musulmon xristianlar ham o'zini gospod sifatidan qo'rqmaydi, katoliklar ham qo'rqmaydi. Bilganini qiladi. Hech kim bu dunyoda Allohdan qo'rqmaydi. Qo'rqaman deydi xolos. Qo'rqaman deydi. Faqat o'sha kitoblarda o'qigansizlar. Deyishadi, qo'rqishibdi. Bunaqa bo'libdi. Hech kim qo'rqmaydi. Qo'rqqan odam boshqacha yashaydi. Qo'rqqan odam tarozidan urmaydi. Qo'rqqan odam yolg'on gapirmaydi. Qo'rqqan odam o'ziga ishonadi, yaratganga ishonadi. Qo'rqqan odam talashmaydi. Qo'rqqan odam samosud qilmaydi, birovni hayotini samosud qilmaydi. Qo'rqmaydi, hech kim qo'rqmaydi. Bu prosta slova, xuddi parazit so'zi deb o'ylayman. Parazitni yopishib olgan, hammaga ma'lumotdan qo'rqaman deydi, hech qanaqa qo'rqmaydi. Foydaga, vaziyatga qarab bemalol sakrab o'tib ketaveradi. Masalan, juda ham qirrali jar turgan bo'lsa, tirik qolish uchun sherigini itarib o'tib ketaveradi. Bu yolg'on gap. Men qo'rqaman desa, men masalan ishonmayman. Hech kim qo'rqmaydi. Men ham qo'rqmasligim mumkin. Qo'rqaman deganimda masalan, men umuman boshqacha yashashim kerak edi. To'g'risi, mana bu asli podsaznaniya ichida hech kim qo'rqmaydi. Ha, bor, tepada bor, bizani boshqarib turuvchi bor degan sazaniya bo'ladi. Qo'rqaman degani vaziyatga qarab, chunki ichimizda 50% yovuzlik, 50% yaxshilik bor. O'sha narsa kurashadi odam ichida. Voy, to'xta, mana shu joyda men Xudodan qo'rqaman, menga qaytar dunyo bo'lsa-chi degan joyda ozgina yaxshi bo'lib qolasiz. A ba'zi bir joyda esa yo'q. Men mani xafa qildimi? Men unga ko'rsatib qo'yaman. Men unga ko'rsatib qo'yaman deymiz. Baribir ko'proq ko'rsatib qo'yishga harakat qilamiz. Masalan, qanaqasiga ko'p joylarda mana ko'p ma'ruzalarda e'tibor qilinglar, hatto oddiy domlalarga ham zo'r-zo'r ko'p bilimi bor, bizga nisbatan bilimi borlarga ham siz ozgina qattiq gapirib qo'ying, ro'za so'kib tashlaydi sizni. Bu ham Allohdan qo'rqmaslik. Uni tashviqoti boshqacha, u boshqacha, lekin u gapiradi, Allohdan qo'rqing, qo'rqing deydi. Yo'q, o'zi ham qo'rqmaydi-da. Bu xafa bo'lmanglar, bu o'sha qanaqadir ba'zi bir joyda parallel olamning parazitlarining xizmati. Ba'zi bir parazitlar mana shunaqa ba'zi birlari ishoning deb tashviqot qilgan bilan, lekin bir vaqtda o'zida qo'rqmaslikni o'rgatadi. Bu parazitlar, o'sha, ya'ni o'sha men gapirmoqchi bo'lgan gap bu nima haqida? Bu o'sha bizani ko'rinmas qon so'ruvchi parazitlar mana shunaqa joylardan, balnitsalardan, ovloq joylardan yoki odamlar ko'p joylardan ilakishadi-da, yoki uyingizda ham bo'lishi mumkin bu narsalar. O'shaning uchun ba'zida kasallik, ba'zida urush janjal, er-xotinni sovuqchiligi faqatgina odamlar tufayli emas, sizga ko'rinmas parallel olamdan yopishib yurib, so'rib yurayotgan parazitlar tufayli ham bo'ladi. Mana shu haqda bilib olinglar. Parazitlar qachon tushib ketishi mumkin? Tez aytsangiz tushib ketadi. Xirgoya qilib yursangiz tushib ketadi. Shukronalikda bo'lsangiz tushib ketadi. Yoqtirmaydi. Bunaqa narsalar ularni yoqtirmaydi. Ular chunki sizda qon aylanish o'zgaradi, sizda miniyeniya fikr o'zgarishi bilan ular sizni boshqara olmay qoladi. Ular tushib ketadi. Tez-tez sayohatlarga chiqib tursangiz tushib ketadi. Sayohat deganimda ja uzoq boshqa xorijlarga yuraymiz. Masalan, bir joyga bir oyda 2-3 marta u bu joyga borib, toza bahovo joyga borib keling, ya'ni almashtiring. Masalan, parazit hozir bir xillik havoga o'rganib qoladi-da. Masalan, uyingizdagi havoga yoki ishxonangizning havosigada, a boshqa joyga borsangiz, u havo yoqmaydi, u tushib ketadi. Tushunyapsizmi? Siz prosta yo'l-yo'lakka tushirib tashlaysiz bu narsani. Bu narsani yo'qotishni iloji yo'q. Qattandir ilakishadi, qattandir nima qiladi, faqatgina bularni kamaytirib turishni iloji bor. Shunda sizda miniyeniya, ya'ni fikrlaringiz pozitivniy bo'la boshlaydi. Nima uchun? Agar men birdaniga sizlarga tafovuldan yoki qadimiy koddan boshlasam sizlarga ta'sir qilish qiyin-da. Sizlar to'g'ri qildinglar hozir o'qishga kelib. Masalan, odamlar ham to'plasa bo'lardi 6 oy ichida-da pulini. Men hayron qoldim. 6 oy ularga muddat berdim. Oyiga 100 mingdan bo'lsa ham pulni to'plasa bo'lardi-da. Endi bu, конечно, bu hammani ro'zg'ori har xil deysiz, yo'q. Ular xohlamadi buni. Ularning parazitlari, parallel olamning parazitlari xohlamadi. Undan ko'ra qachon Nilforpa mutlaqo tekin dars o'tsa, keyin bemalol eshitib o'tiramiz dedi. O'zlari uchun ayadi. A men buni mutlaqo tekin guruhda men bunaqa mavzu bermayman sizlarga. Men faqat mana shuni sizlar to'lov qilganlaring uchun, meni hurmat qilib kelganlaring uchun, 6 oy kutganlaring uchun mana sizlarga dunyoni asli ko'rinmas parazitlar hisobiga ham bizning hayotimizda shunaqa nomaqbul ishlar bo'laveradi. O'shaning uchun gapi-gapiga, harakati diniga yopishmaydi. Yoki sevgi ham umuman unaqa emas, yoki biron bir hatto shukronaligi ham chistik chiqmaydi. Agar siz parazitlaringizdan qutulmoqchi bo'lsangiz, agar sizga tafovullar, ya'ni o'zingizni qo'lingizni sehrli tayoqchaga, ya'ni niyatlaringizni sehrli tayoqchaga aylantirmoqchi bo'lsangiz, hamma orzularni ushaltiruvchi, siz o'sha parazit
parazitlardan ham tozalanishingiz kerak. Tez aytish, xirgoyi qilish, o'zimni yaxshi ko'raman deb yozish, men aytgan uyga vazifalarni bajaring. Bu faqat sizning rivojlanishingiz uchun. Sizdagi o'sha ko'rinmas, masalan, qaysir parazit sizga faqat nafrat berib turadi. Yo'q, hali shoshmay tur, men unga ko'rsatib qo'yaman. Qaysir parazit bo'lsa, yo'q, sen o'lganing yaxshi, bu hayot qiyin. Tezroq o'zingni o'ldir. Bu hayotda sen yolg'izsan, hech kim seni tushunmaydi deb so'rib o'tiradi. Qaysir parazit bo'lsa, sen baribir sevilmaysan, hech qachon sevilmaysan, o'zi kimga kerakisan deb turadi. O'sha quvvat kerakli sizdagi bo'lgan ingrediyentni ko'rinmas paralelni olam so'rib olgani uchun ham kamiga unga dabavka odamlarning yovuzligi bo'ladi sizga. Ana o'sha